Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xulosa, Hazorasp otog'i кухня mebelni установка etib berdik. Qora pastini qora akrildan ishlatildi, tepasini qaymoq svet молочный akrildan ishlab berdik. Bu yerda gaz ballon mestasi ustini mikrovolnavka pechka qo'yib qo'yadi deb uzatib berganmiz. Pasti gaz balloni ulug'lab yonboshida boshqa joylardan ham qo'yaveradilar. Zakaz shunday bo'ldi. Bu yerda mikrovolnavka pechka turadi, tiyinda. Bu yerda endi sujilgalarni ham qo'yib berganmiz. Moykalarni ham yana ajoyib moykalardan qo'yib berdik. Gel idishlari, setkasi. Bu yerda endi suvni bu bosib qo'ysangiz vakuumli bo'lib turadi, suv ketmaydi. Tortsangiz suv ketadi. Xo'p. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Bog'ot Gold Mebel zakazlab berasizlar, qo'ldan kelgancha tayyorlab beramiz.